Diqqat, qidiruv. Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan bedarak yo'qolganligi uchun Andijon shahar sanoat mahalli fuqarolar yig'ini Temir yo'l ko'chasi 119 uyda yashagan 1987 yili Andijon shahrida tug'ilgan Nishon va Nargiza Abdulhafizovni qidirilmoqda. Uning belgilari Osiyo millatiga mansub oq sariqdan kelgan. Bo'yi 180-185 cm. O'rta gavdali, ozg'indan kelgan. Sochlari qora, qoshlari qora, ko'zlari qora rangda, yuzi cho'ziq. Qidiruvda bo'lgan bedarak yo'qolgan Nishon va Nargiza Abdulhafizovni haqida biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, quyidagi telefon raqamlariga 74 223 59 20, 74 299 19 30 yoki 102 raqamiga zudlik bilan xabar berishingiz so'raladi.